Hammaga assalomu alaykum. Bu meni YouTube'dagi birinchi videoyim. Mana shu KAMAZni hozir zavat qilamiz. Bu avtobus emas. Oyog'im urib oldim. Bir oydan beri yotgan o'rtog'imni KAMAZi. Hozir akkumulyatorlarni olib keldik mana. Suvlarini quyib akkumulyator qo'yamiz hozir. Bu 80-yil, 1980-yil. V8 motor. Hozir akkumulyatorlarni qo'yib tezat qilamiz. Endi buni olib, Buni olib yoqib qo'yamiz. Klimasi bu yoqda turadi. Bunaqasiga aylantirib qo'yish kerak, to'xta. Olib qo'yishga сразу qulay bo'lsin deb. Bu akkumulyatorlar bir oy oldin yechib qo'yilgan edi. Hozir ko'ramiz bu bir oy turgan akkumulyator zabt bo'larmikan, bo'lmasmikan. Birinchisi qo'yildi mana. Ikkinchisini ham qo'ydik. Hangisi ekan? Shaybasi bormidi buni? Yo'q. Narigisiga qara, shayba bo'lishi kerak-ku, to'g'rimi? Unda shayba bor, lekin bunda yo'q. Qarmikan oldi? Ha? Katta emas. Mana bu plyusmi bu? Minus. Qarang kattaligini. Shuni tortib turgin, ketadi. Tushadi. Yaxshi ushlamaganga окисление bo'lgan deysanmi? Shu yaxshi tushunmasam bo'ladi. Ha, men hozir yaxshi emas. Liqillatib ko'r. Qotdimi? Liqillaydi bu. Yaxshilab liqillatsa. Сразу bekor xotira olasan-da. O'tirib ko'rdim, baqa. Endi yechmaysan-da minusni. Qotirib qo'yib bo'ldingmi yaxshigina. Ya, bunda shaybalar bor. Keyin pirimichkani olib kelaman hozir. Endi bunga shayba qo'ymasang ham bo'lmas ekanda, qara. Katta ekan. Agar tushmagan bo'lsa boshqa bitta olaman. Ya, qotirganlaring tushyapti. Endi olib kel. Demişim. Birinchi перемычка ulash kerakmi yo klimami? Birinchi plyusni ulaysan. Yo'q, mana nima yo mana nima? Ha, birinchi buni ulaysan. Перемычка. Ha, ha. Отвертка mi? Отвертка bor. E, shuni ichida turdi. Sen pechat qo'yib beraman hozir, baqa. Перемычка sindi yo'q. Qo'yginda, urib yuborasan. Bunaqasiga qo'yishing kerak endi. Bu bu yoq emasmi? Ko'rdingmi? Mana shu plyus simi kalta. Aniga tepib ketib tortdi, zafar. Qo'yiladi endi bu yog'ini. Nima? Mana buni, minusi. Nima nima qilsin? Olib tashlab tur uni. E, bu turadi. Mana mana bunga tez tortdi. Bilaman. Necha tomon olib tashlab turdim man. Qo'y, o'zimizni. Patronasi yo'q. Ko'tida temir otvertka bor, ol o'shani. Bildingmi? Chunki bunaqasi qo'yiluvdi-da bu klema. Zabar. To'rt ekansan. 13 emas u, yoki bu ham 13 mi? 13. Standart 13 mi nima? 13 12 bo'ldi. 12 kam. Hmm. Mana kelasi ham popiyamiz. Hı? Mana kelasi desam. Hali uzilib turibdi-yu. Qo'rqitasan odam. Mana shu qotmaydi hozir, qarab turing. Trishetkani o'zini kichkina qilib turibdi. Tegib qoladi. Men отдельный instrument emas, u tashlab yuborasan. Olib beramassan sen. Kecha sindirib chiqsam bo'lar ekan. Olib berib deb bo'lardim. Mana shuni o'zidan olib yuborasan-da. Hozir zarb bo'lmaydi mana shu, qarab turing, javob. Javob deysan. Gap chiqqanda emas. Sal bo'shatib turibdi. Bunda bum dedi. Nima? Mana tegib ketsa. Zapa. Men aytib turaman, mana bu kattaroq. Nima klima yaxshi emasmi? Mana shuni qo'yaylik. Qara, qo'yib ko'r. Ushlasa, xotirish zaif balda bu. Qotmas ekan endi bu. Bo'ldi, mana shuni tutib turadi. Kichkina ключ ol, mana buni qotir birinchi. Qotmaydi. Keyin qurasan, a? Qotmaydi-ku. Qotirsang qotadi. Bo'kadaman. Bangalashdan bu yoqda turayman. Bangalash san bangalash. Akkumulyatorning amayib edi. Angliyaga. Nechi pul turadi bunaqa akkumulyator? Jizzaxga. 8 top bunga. Yo 8 yo 10. Buni qarab bilaman. Yo'q, yo'q degan narsa yo'q bizani sohada. 8 olding? 10. 10? Yoki yoki degan narsa yo'q. Mana shumi, mana shu, ha, bo'ldi, davay. Ko'rding, qotdi. 10 bu, 8 yo 10 deydi. Odam уже Bilasan hozir nima bangir, ana nima edi? Chirsillay hech chiqmayapti. Nimaga? Massani o'chirib qo'yganman. Nima? Yaxshi xotiradigan tarafing nari tarafida. Yaqin emas. Hı? 14 mi? Nima tushmadingmi? Yopmasdan turib hozir zavod qilamiz-da. Ha, bo'ldi. Bo'ldimi? O'sha, men hozir zavod qilaman. Yo'q, yechib oling. Ha, instrumentlarni oyoq tagidan ol. Akkumulyator qo'yib bo'ldik mana. Qayerdan qo'yishadi Ana masalan? yonida knopka. Bosaymi? Ha? Bong etadi, qarab turgin. Bong! Qo'shding? Qayerdan bilaman? To'xtatib tur. Ha, bilaman. Ochmaysanmi? Ha? Ketdi. Hoppa! Bos, bos, bos. Bo'ldi, bo'ldi, chang ketdi. O'chirma. Shunda olma. O'chib qolmaydimi? Yo'q, yo'q, bo'ldi. O'sha akkumulyator ancha vaqt. Mana bunisi kuyibdi-yu. Kuyibdi deyman. Qazon qilib tursa, endi qizib olish kerak baribir. Yoqimga yarasha. Mana zavod qoldi mashinani. Ishlab turibdi hamma joyi. O'chirsang ham o'chirdi. Boshqa joyda o'chmaydi u. Yo'q. Mana shu yo'q hamma narsa. Havo yig'dimi? Yig'di, yig'di mana. Endi quyni yig'di-da. Boyagi joyga havo eshitasan. Havo Bittada zavod bor, bittada. O'chishlari ham tekis o'chadi.